assalomu alaykum aziz o'quvchilar bugun biz siz bilan 11 sinf geometriya fanidan fazoda vektorlar mavzusini takrorlashni boshlaymiz sababi darsligimizda o'quv yili uchun berilgan hamma mavzularni o'tib tugatdik endi imtihonlarga tayyorlanish maqsadida barcha mavzularni takrorlab o'tamiz demak bugun fazoda vektorlar mavzusi bilan tanishamiz rejamizga ko'ra bu mavzuda fazoda vektor tushunchasi kolinear vektorlar kamplanar vektorlar va vektorlar ustida amallar bajarishni takrorlaymiz fazoda vektor tushunchasi fazoda vektor deb yo'naltirilgan kesmaga aytiladi demak a nuqtadan chiqib b nuqtagacha davom etuvchi kesmamiz AB vektor deb ataladi u faqat uzunlikka emas yo'nalishga ham ega ahamiyat bergan bo'lsangiz vektorni lotin alifbosining bosh harflari bilan boshi va uchining harflari yoki kichik harf bilan bitta a vektor deb belgilash qabul qilingan m bitta nuqtadan iborat vektor esa boshi va uchi bir nuqtaga tushgani uchun uzunligi nolga teng ya'ni nol vektor deb aytish qabul qilingan ab vektorning uzunligi AB kesmaning uzunligiga teng demak kesmamizning a nuqtadan b nuqtagacha bo'lgan masofasini o'lchab shu masofani a, a vektorining uzunligi deb qabul qilinadi shuning uchun bu yerda modul belgisi qo'yiladi 0 vektorimizning uzunligi 0 ga teng qani eslab ko'ringchi siz vektor tushunchasini yana qaysi fanlarda qo'llagansiz masalan fizika fanida bosib o'tilgan yo'l tezlik tezlanish uch kabi birliklar vektor kattaliklari deb atalardi chunki u yerda faqat son qiymati emas shu kattaliklarning yo'nalishi ham mavjud demak yo'nalishga ega bo'lgan kesma vektor deyiladi fazoda vektorning koordinatalari qanday de aniqlanadi demak boshi a nuqtada koordinatalari x 1 y1, z1 bo'lgan va oxiri b nuqtada koordinatalari x2, y2, z2 bo'lgan vektorning koordinatalari deb demak birinchi koordinatasi a 1 barobar ik ikki minus ik bir a 2 barobar igik ikki minus igrik bir a 3 barobar zet ikki minus zet bir koordinatalarni qabul qilinadi demak AB b vektorning kordinatalari x 2 x 1 y2 y1 va z2 z1 koordinatalardan iborat bo'ladi bu sonlar esa hozir aytib o'tganimizdek AB vektorimizning koordinatalari a 1 a 2 a 3 sonlarini tashkil etadi vektorning uzunligi vektorni uzunligini qanday topish mumkin vektorni uzunligi deb yo'naltiruvchi kesmaning uzunligiga aytiladi a vektorning kordinatalari a 1 a 2 a 3 bo'lsa uning uzunligini topish uchun har bir koordinatasining kvadratlarini yig'indisini kvadrat ildiz ostidan chiqaramiz demak modul a barobar bar, ildiz ostida a 1 ning kvadrati plus a ning kvadrati plyus a uchning kvadrati formula yordamida ifodalanardi buni siz birinchi chorakda masala yechish davomida o'rgangansiz keling masala ko'ramiz demak a nuqta 2, 7, minus uch kordinatalar bilan b nuqtaning kordinatalari esa 1, 0, 3. s nuqtaning kordinatalari minus uch minus to'rt besh va d nuqtaning kordinatalari minus ikki uch minus bir nuqtalar berilgan a b b s s d a d va b d vektorlaridan qaysilari o'zaro teng bo'ladi demak biz teng vektorlarni o'rgangan edik agar ularni uzunliklari o'zaro teng bo'lsa bunday vektorlar teng deyilar edi kordinatalari berilgan yuqoridagi formulaga ko'ra biz kesmalarning uzunligini topib olamiz yechish demak ab b vektorning kordinatalari minus bir minus yetti oltidan iborat ekan endi ds vektorning koordinatalarini topamiz minus uch miuminu ikki minus ikki demak s nuqtaning x koordinatasi minus to'rt minus uch va besh minus minus bir demak minus uch minus bilan minus plyus bo'ladi natija esa minus bir chiqadi minus uch plus ikki minus birga teng minus to'rt minus uch minus yetti bo'ladi 5 minus bilan minus plyus bo'ladi va natija 6 ga teng demak d s vektorimizning koordinatalari minus bir minus yetti olti demak bu ikki vektorlarimizning koordinatalari bir xil bo'lgani uchun bu vektorlarni teng deb ayta olamiz natija AB vektor DC s vektorga teng ekan endi yuqorida berilgan nuqtalarning koordinatalaridan foydalanib BC va AD kesmalarining teng ekanligini ham o'zingiz mustaqil ko'rsatishingiz mumkin Unda esa yuqorida ko'rsatilgan usulda koordinatalarni ayirib hisoblab topamiz Kaliniyar vektorlar bu tushuncha ham sizga tanish demak nol vektordan farqli 2 a va b vektorlar berilgan bo'lsin a va b vektorlar bir xil yoki qarama qarshi yo'nalgan bo'lsa ular kolinear vektorlar deylar edi bir xil yo'nalgan vektorlar deganda nimani tushunamiz demak bir xil yo'nalgan vektorlar boshidan o'tuvchi to'g'ri chiziqdan bir tomonda yotadi masalan mana a va b vektorlarimizning boshlari berilgan to'g'ri chizig'imizdan bir tomonda yotadi demak bu a va b vektorlarimiz bir xil yo'nalgan vektorlar bo'ladi nol vektor ixtiyoriy vektorga bir xil yo'nalgan vektor bo'ladi bir xil yo'nalishga ega va uzunliklari teng vektorlar o'zaro teng vektorlar deyiladi demak yo'nalishlari ham bir xil va uzunliklari ham o'zaro teng bo'lsa bunday vektorlar o'zaro teng vektorlar deyiladi berilgan nuqtadan vektorga teng bitta vektor o'tkazish mumkin bu gapning ma'nosini angladingizmi masalan a vektor berilgan va undan tashqarida ixtiyoriy nuqta berilgan shu nuqta orqali o'tuvchi a ga teng bo'lgan yagona bittagina vektor o'tkazish mumkin uning uzunligi shu vektorning uzunligiga teng bo'ladi yo'nalishi ham u bilan bir xil yo'nalishga ega bo'ladi endi qarama qarshi yo'nalgan vektorlar haqida gaplashamiz qanday vektorlar qarama qarshi yo'nalgan vektorlar deyiladi vektorlar boshlari orqali o'tkazilgan to'g'ri chiziqdan turli tomonda yotsa mana boshlari orqali to'g'ri chiziq o'tkazsak bunday vektorlar o'zaro qarama qarshi yo'nalgan vektorlar deyiladi demak uchlari o'tkazilgan to'g'ri chiziqning turli tomonlarida yotibdi shuning uchun ular qarama qarshi yo'nalgan vektorlar deyiladi va u quyidagi ko'rinishda belgilash qabul qilingan a va b bir biriga qarama qarshi yo'nalgan vektorlarni ifodalaydi qarama qarshi vektorlar uzunliklari teng faqat yo'nalishlari qarama qarshi bo'lgan vektorlar qarama qarshi vektorlar deb aytiladi demak a vektor b vektorga teng uzunliklari teng faqat yo'nalishlari qarama qarshi bo'lgani uchun a vektor teng minus b vektorga deyiladi chunki agar yo'nalishi qarama qarshi bo'lsa bu unga minus belgisi orqali ko'rsatiladi kalinarlik xossasi a va b lar uchun a vektor barobar k ko'paytirilgan b bu yerda k sonimiz 0 dan farqli tenglik o'rinli bo'lsa ular o'zaro kalinar bo'ladi ya'ni a va ve b vektorlar o'zaro parallel bo'ladi agar k son noldan katta bo'lsa ular bir tomonga yo'nalgan bo'ladi k sonimiz noldan kichik bo'lsa qarama qarshi vektorlar bo'ladi yuqoridagi misol bunga misol bo'la oladi kamplanar vektorlar bitta tekislikda yoki parallel tekislikda yotuvchi vektorlar kamplanar vektorlar deyiladi masalan quyidagi kubni olsak kubning b b bir a s a vektorlari komplanar bo'ladi b B1 b bir vektorimiz demak kubning b b bir vektori a s vektori va a 1 vektorlari komplanar bo'ladi nima uchun chizmada ko'rinib turibdi a a bir b b birga teng va u a bir a a bir vektor a vektor va a s bir vektorlar a a 1, s s 1 tekislikda yotadi bu tekisligimiz esa mana ajratib ko'rsatilgan demak bir tekislikda yotuvchi parallel yoki parallel tekisliklarda yotuvchi kamlanar vektorlar tashkil etar ekan vektorlar ustida amallar eslagan bo'lsangiz biz sizlar bilan vektorlar ustida qo'shish ayirish vektorlarni songa ko'paytirish va vektorlarni skalyar ko'paytmasi ifodalarini hisoblashni o'rgangan edik vektorlarni qo'shishning bir necha usullari bor birinchi usulda vektorlarni uchburchak usulida qo'shamiz ikkinchi usulda paragram usulida qo'shamiz uchinchi paraeepiped usuli to'rtinchi esa qo'shishning xossalarini o'rgangan edik ya'ni xuddi sonlardagi kabi vektorlarga ham qo'shish xossalarini qo'llashimiz mumkin ekan demak ixtiyoriy a va b vektorlar berilgan bo'lsin ularni uchburchak usulida qo'shish uchun a vektorimizga teng bo'lgan a b vektorni yasab olamiz tekislikda berilgan a nuqtadan a b vektorni yasab olamiz demak u a vektorga parallel va uzunligi unga teng a vektorning uchi b nuqtadan b vektorni parallel ko'chirib uzunligi unga teng bo'lgan b vektorini yasab olamiz va a vektorning boshidan b vektorning uchini birlashtiruvchi hosil bo'lgan vektor a va b vektorlarining yig'indisi ekanligini ko'rsatadi bu usul vektorlarni qo'shishning uchburchak usuli deb aytilar edi uchburchak usuli ixtiyoriy a b s nuqtalari uchun tenglik o'rinli bo'ladi bu nimani bildiradi tekislikda ixtiyoriy 3 ta nuqta olib ularni vektorlar orqali birlashtirsak demak mana a vektorimizga b vektorini qo'shsak a vektorining boshi bilan b vektorining uchini birlashtirsak natija vektor a s vektor hosil bo'ladi demak birinchi vektorimizning boshi va ikkinchi vektorimizning uchini olgan natijamiz a plyus b yig'indi vektorni beradi paraeogram usuli ikki vektorni parallelogram usulida qo'shish uchun ixtiyoriy a nuqtada ikkita vektorni boshlarini qo'yib mana a vektorga teng bo'lgan va b vektorga teng bo'lgan parallel ko'chirib a b vektorlarini yasab olamiz bu ikkala vektorimiz a nuqtadan chiquvchi vektorlar bo'ldi yig'indi vektorni topish uchun uni parallelogramga to'ldiramiz ya'ni b ga parallel va a ga parallel vektorlarni yasab olamiz a uchidan chiquvchi va qarama qarshi uchini birlashtiruvchi si, s vektorimiz a va b vektorlarining yig'indisiga teng bu usulda qo'shish vektorlarni qo'shishning parallelogram usuli deyiladi demak paralleogram diagonalis yig'indi vektor bo'ladi ko'pburchak usuli endi bizdan bir nechta vektorlarnin yig'indisini topish talab etilsa uni qanday qo'shamiz demak bir necha vektorlarimizning birinchisining uchiga ikkinchisining boshini ikkinchisining uchiga uchinchisining boshini keltirib joylashtiramiz va birinchi vektorning boshidan oxirgi vektorning uchiga yo'naltirilgan vektor yig'indi vektor deyiladi chizmamizda a ye vektor a b C, d vektorlarining yig'indisi bo'ladi agar uni harflar orqali ifodalasak a b vektor b s vektorga qo'shamiz b s vektorni s d vektorga va d y vektorga qo'shsak natija a ye vektor bo'ladi ahamiyat beryapsizmi yozganimizda demak birinchi harf va oxirgi harf birinchi vektorimizning boshi va oxirgi vektorimizning uchi hosil bo'lar ekan a ye vektor hosil bo'ladi strelka orqali shunga ahamiyat berishingiz talab etiladi chizmalarni daftaringizga yozib ulgurdingizmi ulgurmagan bo'lsangiz bu juda oson demak bir nechta vektorlarni chizib ularning yig'indisini hisoblab qo'yasiz vektorlarni qo'shishning paralepiped usuli parallepipedning bo'yi eni va balandligini tashkil etuvchi vektorlar yig'indisi uning shu uchidan chiquvchi diagonalda yotuvchi vektoriga teng bo'ladi demak bo'yi a vektor eni b vektor balandligi s vektorni o'tkazib olsak bu uchchala vektorlarning yig'indisi a s bir vektorga teng bo'lar ekan demak a d a vektorimizga teng a b tomoni b vektorga a b bir s vektorga teng bo'lsa ularning yig'indisi quyidagi ko'rinishda tasvirlanar ekan bu yig'indini hisoblashning parallepiped usuli deyiladi agar vektorlarimiz kordinatalari orqali berilgan bo'lsa uni qanday hisoblaymiz yig'indisini topish talab etilsa birinchi vektorimiz a a 1 a 2 a 3 koordinatalar orqali ikkinchi vektorimiz b esa b 1 b 2 b 3 koordinatalar orqali berilgan bo'lsa vektorlarning yig'indisi deb a vektor qo'shilgan b vektor barobar qavs ichida a 1 plyus b 1 a 2 plus b 2 a 3 plus b 3 vektorga aytiladi demak mos vektorlarni o'zaro qo'shib yig'inda vektorning koordinatasini aniqlaymiz bunga doir ham siz bilan misollar ishlagan edik endi vektorlarni ayirishni o'rganamiz vektorlarni qanday ayiramiz tasavvur qiling bizga a va b vektorlar berilgan bo'lsin tekislikdagi ixtiyoriy a nuqtadan a vektorga teng va bir xil yo'nalishga ega parallel ko'chirib a vektorini hosil qilib oldik b vektorini ham parallel ko'chirib a nuqtadan qo'yib olamiz va a va b vektorlarning ayirmasini topish uchun b vektorning uchidan a vektorning uchiga vektor o'tkazamiz bu a minus b ayirma vektorni beradi ahamiyat bering demak ikkinchi vektorimizning uchidan birinchi vektorning uchiga o'tkaziladi yig'indida teskari tartibda olar edik demak s b vektor a va b vektorlarining ayirmasi bo'ladi uyga vazifa darsligingizdagi 42-48 masalalar hayron bo'layotgan bo'lsangiz kerak bu masalalarni matematika kitobingizning birinchi qismi bir yuz yigirma to'qqizinchi betidan olamiz demak bu masalalar birinchi chorakda o'tilgan mavzularni takrorlash yuzasidan sizga qo'l keladi keyingi darsda esa vektorlarni songa ko'paytmasi skalyar ko'paytmasi vektorlar orasidagi burchak kabi ma'lumotlar bilan tanishamiz demak aziz o'quvchilar vektorlarning turlari kiarkamplanar vektorlar ularni qo'shish usullari bilan tanishib chiqdik bu sizga birinchi chorakda o'tilgan mavzularni takrorlash edi ularni takrorlab davlat imtihonlariga puxta tayyorlanamiz buning uchun esa o'tilgan mavzularni yana bir bor takrorlaymiz shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi sizga mustahkam sog'liq va o'qishlaringizda omad tilab xayrlashamiz xayr sog' va salomat bo'ling